بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى o'zi yuborgan nabiylarning barchasiga ularning Haq taolaning tanlab olgan payg'ambari ekanligini tasdiqlovchi mo'jizalarni bergan. Har nabiyning o'z mo'jizasi bor. Alloh taolo qay bir nabiyga mo'jiza bersa, o'sha nabiyning qavmi yashab turgan vaqti va xalqni ichida tarqalib qolgan tushunchani odatdan tashqari tarzda boshqalarni ojiz qo'yadigan tarzdagi mo'jizani nabiyga hujjat qilib bergan. Misol uchun Musa alayhissalomning kelgan qavmi sehrgarlikka berilgan edi. Sehr qilish avj olganida jamiyatda sehrgarlar yuqori o'rinda turar edi. Hamma ularga tan berar edi. Alloh taolo Musa alayhissalomga ularni sehridan ustun narsani berdi. Asolarini yerga tashlaganda ajdarho bo'lib sehrlarini hammasini yutdi va birinchi bo'lib sehrgarlar u kishini oyog'iga o'zini tashlab iymon keltirishdi. Boshqa nabiylarga ham xuddi shunga o'xshagan o'z davrini munosib mo'jizasini Alloh taolo bergan. Isa alayhissalomga Alloh taolo bergan mo'jizalar haqida so'z ketar ekan. Ba'zi bir taraflar Isa alayhissalom davrlarida tibb ilmi rivojlanganida odamlarni davolash ishlarida katta yutuqlarga erishilgan edi. Shuning uchun Alloh taolo ana shu holatga mos mo'jizalarni bergan deyishadi. Ularni bu fikrni aytishlariga Isa alayhissalomni ubriul akmaha va uhil mauta kabi gaplarni aytganlari. Pes kasalini onadan ko'r holda tug'ilgan odamlarni davolash ishlarini Isa alayhissalom o'zlari aytganlar, qilganlar. O'likni tiriltirishni ham Alloh taolo u kishiga mo'jiza qilib bergan. Mana shu pes kasalini davolash, ko'rni onadan ko'r tug'ilsa ham davolab, ko'zi ochiq holga keltirish, o'lib qolgan odamni tiriltirish ma'nolarini tibbga oid ishlar degan gumon bilan Isa alayhissalomning davrida tibb ilmi rivojlangan edi, shunga munosib mo'jizalar berilgan deyishadi. Lekin aslida diqqat bilan o'rganib ko'rilsa, unda emas ekan. Isa alayhissalomning davrlarida tibb rivojlanmagan ekan. Balki odamlar moddaparast bo'lgan ekanlar. Ko'rganini ushaganini qo'liga tutganiga iymon keltirar ekanu, ko'zimga ko'rinmaganga ishonmayman deb turaverar ekan. Ilohiy qudrat, Allohning kuchi va shunga o'xshagan haqiqatlarga ularda iymon yo'q ekan. Hammasi moddaparast ekan. Ana o'sha moddaparastlikni yo'q qilib, bu gap moddada emas, balki hamma narsa Allohning qudratiga bog'liq ekanligini isbot qilish uchun Alloh taolo Isa alayhissalomga bir qancha mo'jizalarni bergan ekan. Nabiy bo'lishlaridan keyingi berilgan mo'jizalar emas, balki u zotni dunyoga kelishini ham mo'jiza qilib qo'ygan Alloh taolo. Va boshqa bir qancha
mo'jizalarni hali u zot nabiy bo'lmasdan turib o'zlarini shaxsida mo'jiza qilib qo'ygan Alloh taolo. Iso alayhissalomni homila shaklida paydo bo'lishini ham Alloh mo'jiza qildi. Odatda homila paydo bo'lishi uchun ota-ona nikoh qurib, oila qurib yashashi kerak. Keyin ulardan bola paydo bo'ladi. Bu qoidani Alloh taolo o'zi yer yuzida joriy qilib qo'ygan. Odamni yangi bir jonni vujudga kelishi uchun ota-onani sababchi qilib qo'ygan. Ular qo'shilsa, qo'shilganda ham Alloh bersagina homila paydo bo'ladi. Bo'lmasa er xotin 10 yil, 15 yil yashasa ham bola bo'lmasligi ham bor. Endi bokira qiz Maryamga Alloh taolo o'z farishtasi Jabroil alayhissalomni odam shaklida yuborib, yoqasidan puflagan edi. Bokira qiz nikoh ko'rmagan qiz homilador bo'ldi. Bundan ortiq mo'jiza bo'lishi mumkin emas. Dunyo tarixida yagona shu ish bo'ldi. Allohning o'zi joriy qilgan qoidalarni o'zi xohlagan paytda va yerda buzib turadi. Chunki o'zining ishi. Ana Iso alayhissalomning otasiz yolg'iz ayolni o'zidan farishtani puflashi bilan homila shaklida paydo bo'lishini Alloh o'zi yo'lga qo'ydi. Inna masala Isa ka masali Adam, Qur'on Karimda. Isoning misoli odamning misoliga o'xshaydi dedi Alloh taolo. Odam ham tuproqdan bo'lganda mo'jiza. Tuproqdan loy qurib, odam otani Alloh taolo yaratib qo'ygan. Ana shu qoidani bir tarafi, ya'niki erkaksiz ayolni o'zidan ham odam paydo bo'lishini Maryam onamiz bilan Iso alayhissalomning misolida ko'rsatgan. Ikkinchi tarafi, yolg'iz bir erkak bor paytida uni qovurg'asidan momo havoni yaratib, erkakni o'zidan ham odam yaratib olishini Alloh taolo qudrat sifatida ko'rsatib qo'ygan. Qoidalarda erkak xotin qarib qolsa bola bo'lmaydi. Shu qoidani ham buzib, Zakariya, Ibrohim alayhissalomlarga 80, 90, 100 yoshlarida bola bergan. Qari kampirlar, tug'mas kampirlarga ham Alloh taolo salohiyatli qilib bola bergan. Bular hammasi mo'jiza. Ayniqsa, Iso alayhissalomni bokira qizlarni homila bo'lib tug'ilishlari buyuk bir mo'jiza. Ana shu moddaparast ko'zi bilan ko'rib, qo'li bilan ushlagandan boshqaga ishonmaydiganlarga Allohning bir borligiga, barcha narsalarga qodirligiga yorqin dalil mo'jiza bo'ladi. Mo'jizalardan yana biri Bibi Maryam homilador holida chetga chiqib odamlardan bekinib yurganda to'lg'oq tutdida xurmoni shoxiga osilib turib farzandlarini tug'dilar. Shunda Qur'onda aytadiki, uni ostidan Robbing senga ariqni oqizib qo'ydi. Xurmoni shoxini silkitgin, xurmolar mevalar tushadi deb nido qilindi deyiladi. Nido qilinibdi, xo'p, nidoni kim qildi degan masalada ulamolarimiz, tafsirchilarimiz ikki xil gap aytishadi. Nidoni farishtalar qildi. Ya'ni yangi bola ko'rgan Maryamga, ey Maryam, Robbing senga suvda tagindan ariq oqizib qo'ydi. Xurmoni silkitgan, senga meva tushadi, shundan yeysan, yangi tuqqan xotinga xurmoni mevasi juda yoqadi degan ma'no. Farishtalar shu nidoni qildi deydi. Lekin ko'pchilik ulamolar aytadiki, yo'q, farishtalar qilgani yo'q, tug'ilgan bola qildi. Iso qildi. Endi onasidan tug'ilgan bola qildi. Agar shu bo'lmasa mo'jizaligi qolmaydi. Farishtalar doim nido qilib yurgan, boshqa yerlarda ham. Bunda shu o'zi tuqqan bola onasiga gapiryapti. Ona, demak, xurmoni silkitgin, meva tushadi, yeysan, bu yoqda suv oqib turibdi. Ana bu ham bir katta mo'jiza. Undan keyin
Bibi Maryam, bundan ko'ra o'rganim yaxshi emasmidi men? Menga bir erkak tegmagan bo'lsa, o'zim buzuq bo'lmagan bo'lsam, endi bu bolani ko'tarib qayoqqa boraman? Deganda Alloh o'zi yana yo'l ko'rsatdi. Hech xijolat bo'lma. Bolani ko'tarib qavminga bor. Birov senga gapirsa, men gapirmaslikka qasqiga, men hozir gapirmayman deb ishora bilan ko'rsatganda, savol so'rasa, bolani ko'rsatib, bola gapiradi deganda. Borodilar qavm haqiqatdan bo'xtonni yog'dirishni boshladi. Hoy, sen qanaqa qilsang, otang yomon odam emas edi-yu, onang buzuq emas edi-yu, sen nima qilib qo'yding, undoq bo'ldi, bundoq bo'ldi, deyishdi Bibi Maryam. Men gapirmayman deb ishora bilan gapirmasligini aytdi. Bu qayerdan keldi, nima dedi? O'zidan so'ranglar dedi, ishora qilib. Qavm aytdiki, bu beshikda yotgan boladan nimani so'raymiz biz? Deganda, yaniki beshikda yotgan Iso alayhissalom gapirishni boshladi. Inni Abdulloh dedi. Men Allohning bandasiman. Ana shu mo'jiza. Gapirishi, beshikda yotgan yangi tug'ilgan bolani gapirishi mo'jiza, bir mo'jiza. Endi gapini mo'jizasi, ma'nosi ming mo'jiza. Men Allohning bandasiman deyapti. Chunki keyinroq Isoga ishonganlar bu Alloh deydi. Iso Xudo deydi. Shunga oldindan raddiyani berib qo'yapti. Men Allohning bandasiman. Alloh meni yaratdi. Menga kitob beradi. Meni nabi qiladi. Ya'ni kelajakni gapini aytyapti. Onamga mehribon qiladi. Men jabbor bo'lmayman. Demak, onasiga mehribon bo'ladigan zot Xudo bo'lmaydi, chunki onadan tug'ilmaydi Xudo. Ya'ni Iso alayhissalomni mo'jiza shaklida beshikda turib, o'zini qavmi bilan tortishlarining har bir so'zi mo'jiza. Har bir so'zida banda ekanligi, payg'ambar ekanligi, odam ekanligi, Xudo emasligi, Xudoning o'g'li ham emasligi, uchtani bittasi ham emasligini har bir so'zida, gapida anglatib, yangratib, hammaning ko'zini ochib turdilar. Ana o'sha shaklda Iso alayhissalomni tug'ilishlari-yu, qavmlarga qo'shilishlari-yu, boshqa har bir narsalarni buyuk bir mo'jizaga aylantirildi. Ana u kishi qavmni ichida o'sib 30 yoshga kirganlarida Alloh tanlab olib nabiy qildilar, qildi, payg'ambar qilib endi o'sha payg'ambarlik ishini yuritishga taklif qildi. O'shani ichida demak loydan Iso alayhissalom qushni suratini yasab turib, ichiga bir puflasa qush bo'lib uchib ketadigan bo'ldi. Mo'jiza. Endi bu nabiy bo'lganlaridan keyin, payg'ambar bo'lganlaridan keyin u kishiga Alloh taolo bergan mo'jiza. Loydan qushni shaklini yasaydilar. To'liq yasab bo'lgandan keyin ichiga o'zlari puf desa, qushga jon kiradi, qanot qoqib uchib ketadi. Endi shu men loydan qush yasayman. Ichiga puflasam uchib ketadi demaydilar. Ichiga puflasam Allohning izni bilan uchib ketadi deydilar. Ya'ni har bir qiladigan ishida Allohning izni, Allohning izni, Allohning izni degan gap bor. Ya'ni meni ishim emas bu. Boshqa payg'ambarlarning mo'jizalarida bu gap yo'q. Iso alayhissalomnikini har birida bor. Bu ham Qur'onning mo'jizasi. Agar biiznillah degan gap bo'lmasa, men loydan qush yasayman, so'ngra ichiga puflasam uchib ketadi desa, mana Xudoda. Loyni uchirvordi-yu, deydi haligi adashganlar. Ana shuni oldini olib, oldindan Allohning ruxsati bilan, izni bilan, yo'l berishi bilan degan so'zni har bir ishiga qo'yardi. Pesni
onadan ko'r tug'ilganni davolayman Allohning izni bilan. Bu ham demak Allohning izniga bog'lab aytilyapti. O'likni tiriltiraman Allohning izni bilan. Demak har bir berilgan mo'jizani İsa alayhissalom Allohning izni bilan qilyaptilar va shuni Allohning izni bilan ekanini qavmga e'lon qilyaptilar. Sababi bir kuni kelib bu o'likni tiriltirib yuborgan Xudo da deyishmasin bular. Bu tuzalmaydigan kasalni tuzatib yuborgan Xudo uchun qilgan buni deyishmasin. Buni bu qilishi bizga o'xshagan kalta fahmlarni Allohning yo'liga chaqirish uchun Alloh bergan mo'jiza edi deb tushunishlari uchun har birini Allohning izniga bog'lab ana İsa alayhissalom mo'jizalarini xalqqa ko'rsatdilar. Ana u mo'jizalarni ko'rib Alloh ko'ngliga solganlar hidoyatga tushib İsa alayhissalomga ergashdilar. Alloh subhanahu va taolo İsa alayhissalomni Tavratga amal qilishga buyurish bilan birga o'zlariga Tavratni to'ldirish uchun Injilni ham berdi. İsa alayhissalom Bani Isroilga yuborilganlar Tavratga amal qilish taklifi u kishining zimmasiga yuklangan va uni to'ldirish uchun Injilni Alloh taolo u kishiga kitob shaklida tushirganlar. Biz ko'pchiligimiz İsa alayhissalomga Injil tushgan deb faqat Injilga chaqirganlar, Injilga amal qilganlar degan tushunchada qolamiz. Yo'q, aslida unaqa emas. Tavratga amal qilish Injil bilan uni to'ldirish ma'nosi bor. Ana İsa alayhissalom ana shu ma'noda nabiylikni qildilar, harakatlarini yuritdilar. O'zlarining tilidan Qur'onda kelgan oyatlarda aytiladiki, men o'zimdan oldingilarni tasdiqlash uchun kelganman. Va o'zimdan keyingi Ahmad ismli nabiyni bashoratini berish uchun kelganman. Ahmad degani Muhammad alayhissalomning nomlaridan bir nom. Ya'ni Injilda İsa alayhissalomning o'zlaridan sabit bo'lgan haqiqat shuki, İsa alayhissalom o'tib ketganlaridan keyin bir muddat o'tib Ahmad ismli, Muhammad ismli nabiy keladilar, u kishi nabiylik qiladilar va dunyoni zalolatdan chiqaradilar. Mana shu ma'no Injilda bor. Boshqa demak masihiy dinining ta'limotlarida bor. Lekin ular bu narsani berkitishadi, odamlarga aytishmaydi. Mana bu turibdi-yu desa, yo'q, bu odam emas, boshqani aytyapti deyishadi. Boshqani aytyapti deyishadi, odamlarini aldashadi. Lekin haqiqatini bilib yetgan Nasroniy dinining katta olimlari qadimdan shu odam demak Rasululloh ekanliklarini doimo aytishib kelgan. Ularning dilida Ahmadni Farqalid deydi ekan. Bugungi kunni ulamolari ham tortishgan. Shunda ana shu Injilni tilini dunyodagi eng mashhur biluvchilaridan doktor Nilu degan odam bilan musulmon ulamolar bahs qilishgan. Shunda mana shu oyat bor ekan, mendan keyin Farqalid keladi debdi İsa. Farqalid kim desa, har ruhoniylar palonchi deyishadi. Sizdan men ruhoniydan emas, sizdan so'rayapman. Siz olim odamsiz. Shu Injilni tilini bilib dunyoga tanilgansiz. Shu o'zingizni bilimingiz orasida to'g'risini ayting axir desa, Ahmad degani. Ha bo'pti-da, shuni nimaga yashirasizlar? Ana hozir hech bir shubha qolmadi. Ana shu masihiy dinida yurib,
rohib bo'lib, ularning ruhoniysi bo'lib yurib-yurib, mana shu narsalarni o'rganib turib, keyin musulmon bo'lganlar bor. Ana o'sha odamlar o'zlari demak, kitoblar chiqarishdi, jumladan Muhammad va Bibliya degan kitob chiqdi. Injilda Muhammad degan. Shuni yozgan mana bu rus pravoslav cherkovida 16 yil rohiblik qilgan Ali Palosin musulmon bo'lgandan keyin ruschalashtirib o'sha kitobni chiqardi. Boshidan oyog'i Isa alayhissalom, Muhammad alayhissalomni o'zlaridan keyin kelishini Injilda boshqa yerlarda aytilganini yorqin bir namoyish qilib aytib o'tiladi. Mana bu ham Isa alayhissalomning mo'jizalaridan. Kelajakda bo'ladigan butun dunyoga nabiy bo'ladigan zotni sifatlarini, ismlarini, axborotlarini aytib ketishlari. Ana mana shu demak haqiqatlar Isa alayhissalomni to'g'risidagi Qur'oni Karimda kelgan oyatlarning ba'zi birlarini demak ma'nolari bo'ladi. Qolganini inshaalloh ertaga oxiriga yetkazamiz.